Aziz vatandoshlar, xudo xohlasa Moskva, Sankt-Peterburgdan Sankt-Peterburg shahriga ketyapmiz, aka-ukalar. Sankt-Peterburg, Moskvadan O'zbekistonga, Toshkentga, Samarqandga, Qashqadaryoga, Surxondaryoga ichganmiz, bo'lalar. Bemalol обращаться qilaverasizlar. Sankt-Peterburgga yo'l oldik mana. Bir Jentradamiz, bir Cobalt mashinadamiz, aka-ukalar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranimizda nomerlarimiz bo'ladi, bemalol обращаться qilaverasizlar, aka-ukalar. Tanlovda adashmaymiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sankt-Peterburg, Surxondaryo, Samarqand, Qashqadaryo, aka-ukalar. Moskvadan ham odam olamiz, aka-ukalar. Moskvadan прямой Surxondaryo, Qashqadaryoga ketamiz, aka-ukalar. Bemalol ekranimizda nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Tanlovda adashmanglar. Rosakam yo'ldamiz mana, aka-ukalar. Bemalol обращаться qilaverasizlar. Like, подписка bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.